O'tkazib yuborsanglar, aniq pushaymon bo'lishinglar точно, 100ga 100 garantiya beraman. Sababi bunaqa yangiliklarni hali ko'rmagansizlar, azizlar. Ko'ryapsizlar, bizga shunaqa ko'rpali набор larimiz keldi, ko'rpalarimiz keldi. Aniqroq qilib aytganda, ko'ryapsizlar, sifatlari juda ham zo'r, bemalol kir mashinaga solib yuvsanglar bo'ladi. Bu yoqda ona bola ko'rpamiz, размер lari 2 2:30 bo'ladi. Bemalol kir mashinaga solib yuvib ishlataverasiz. Xo'p, mana bu замок i. Xo'p, bu yoqda ko'ryapsizlar, azizlar, mana ko'rpamiz ajraladi. Bu yoqda замок ini bundoq ochasizlar. Ochganinglardan keyin bu yoqda летний yuqa ko'rpasi va bu yoqda qalin ko'rpasi chiqadi sizlarda. И xohlasanglar, ikkalovini ham qalingina qilib ishlatsanglar bo'ladi. Ba'zirgi hoji onalarimiz borda, bizani yoshligimizda toza paxtalarni yopib yotganmiz deyishadida, bizani og'ir narsa bosib turishi kerak, bo'lmasam uxlolmayman deydi. Bular xuddi shunaqa narsa. Mana buni qaranglar, go'zalligini, azizlar. Bemalol kir mashinaga solib yuvib ishlatsanglar bo'ladi. Ustilari shunaqa toza, аккуратный вышивка bilan ishlab berilgan. Ko'rpamizni sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Mana uni ochaylikda. Oching, mana uni. Torting. Mana ko'ryapsizlarmi, azizlar? Shundoq ochasizlar, ochsanglar уже ko'rpa chiqib kelyapti. Ko'rpani ichidan ko'rpa. Bunaqasi hech qayerda bo'lmagan, lekin реально. Narxi nechi pul deb o'ylaysizlar, azizlar? Xo'p, narxlari attiga 500 ming so'mdan chiqyapti. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Xo'p, mana tugatolmayapmiz lekin boru ochib. Xo'p, mana buni ham chiqaraylik. Chiqarib yuboring. Sekin, аккуратно. Да. Уже mana bu летний ko'rpa, azizlar, mana. Размер larini qaranglar, kattagina, великан. Bemalol hozirgi paytda ham ishlatsanglar bo'ladi. И bu yoqda mana bu qalin ko'rpasini ham bitta ko'rsataylik. Xo'p, bularimizni 7 xil расцветка sidan bo'lishi kerak. Adashmasam, da 7 xil. Xo'p, bu yoqda ko'ryapsizlar. И mana bu tarafda o'sha вышивка li joyi, azizlar. Mana. Bu tarafda mana вышивка lar ko'rinib turibdi. Bemalol kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Mana bu narsasi nimaga deb o'ylayapsizlarmi? Bunisi ichiga anu пододеяльник larimizning ichida ipi bo'ladi. Ipiga shundoq kirgizib bog'lab qo'ysanglar, hech qayerga surilib ketmaydi. Bularimizni bir kishilik va ikki kishiliklardan sotuvda bor. Hammanglarni magazinimizda kutib qolamiz. Bemalol kelib xaridinglarni amalga oshirsanglar bo'ladi. Bu yerda har xillardan bor. Va undan tashqari bizada одеял набор larimizdan ham kelgan, azizlar. Bularimiz toza originali. Mana. Narxlari 499 ming so'mdan, og'izlarim jingalak bo'lib qoldi. Xo'p, har xil расцветка lardan bor. Bemalol magazinimizga kelsanglar bo'ladi. Hammanglarni kutib qolamiz.